Assalomu alaykum. Men 38-maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachisi Qayumova Nargiza O'tkirxo'jayevna bo'laman. Mana biz bugun mana shu bayram munosabati bilan shu yerda turgan ekanmiz. Mana bizga men uchun mana shu 2022-yil juda omadli keldi. Men o'z oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishdim. Mana shu kelayotgan 2023-yilda bundan ham oliy maqsadlar qo'yganman o'z oldimga. Şu maqsadlarim amalga oshishida. Xudo xolisi men bunga ishonaman. Umid qilaman va ishonaman. Mana bizni maktabgacha ta'lim tashkilotimizda yaxshi anaqa yo'lga qo'yildi. Mana hamma shart-sharoitlar bor bog'chamizda. Bolajonlarimiz uchun ham, tarbiyachilar uchun ham. Men bundan juda ham xursandman. Yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan mana shu ishlar va bizning hokimimiz tomonidan olib borilayotgan mana shu yosh kadrlarga berayotgan ishonchlarini biz oqlaymiz. Xudo xolisi.